Kim ko'p ovqat yeydi? Kim ko'p gapiradi? Ko'p uxlaydi? Nima? Man. Man turg'izaman-ku har doim. Uyg'otadi man. Kim ko'p urushadi? Sababchi bo'ladi. Kim ko'p Instagramda o'tiradi? Man emas. Manga har xil narsalar tashlab o'tiradi-ku. Siz ham Videolar tashlab tashlaysiz. o'tiradi. Man ishda bo'laman. Man ishda bo'laman, наоборот. Kim ko'p расход qiladi? Расход, bundan qarz olib ham расход qilaveraman. Kim ko'p arazlaydi? Qizi bor, nozi bor. Ko'p emas. Faqat mana shu arazlaydi o'zi. Kim ko'p o'ziga qaraydi? Manga ham bu qaraydi. Urushib qolganda kim birinchi gapiradi? Man ham gapiraman. Mayli, oy. Kim ko'p kiyim oladi? Uyda do'kon ochgan. Olib yuradi. Nolib yuradi. Mana shuda. Nolish degan so'z Zarnigor degan so'zni sinonimi.